Nimaga bizni poraxo'r dedingiz? Nimaga bizni o'g'ri dedingiz? Nega bizni kalamush dedingiz? Deb radiya bersin prezidentga. Qani kuchini ko'raylik bosh prokuratura. Toshkent shahar hokimining jurnalistlarga nisbatan qilgan tahdidi huquqiy bahosini olib ulgurmasdan yana bir jurnalist o'ziga nisbatan bosim bo'layotganini aytmoqda. Jurnalist Karimberdi To'ramurodga ko'ra, unga bloger va jurnalistlarni o'z himoyasiga olganini ta'kidlagan va asosiy vazifasi qonun ustuvorligini ta'minlash bo'lgan bosh prokuratura tahdid hamda tuhmat qilyapti. Kimdir Jahongir Muhammadga yozgan xatni Jahongir Muhammad o'zini sahifasida e'lon qilgan, men undan iqtibos keltirgan edim Facebookda. Ular men qo'ygan mustaqil post deb bu postga raddiya e'lon qilishib, meni bir siyosiy bir ayblarda ayblashibdiki, O'zbekiston prokuraturasini obrusini to'kishga ochiqdan ochiq harakat qildi deb menga bir katta ayblarni ilishibdi. Amerikada istiqomat qilayotgan jurnalist va siyosatchi Jahongir Muhammad 14 noyabr kuni xatirchidan yozilgan shikoyat maktubini o'z sahifasida chop qildi. Unda xatirchi tumanidagi fuqaro xonadoniga bosh prokuratura huzuridagi departament xodimlari devordan oshib tushib, qo'shtirnoq ichida bosqinchilik qilgani aytiladi. Karimberdi To'ramurod oradan qariyb 12 soat o'tganidan so'ng ushbu postni o'z sahifasiga ko'chirib bosdi va o'quvchilarga 6 savol tashlagan. Bosh prokuratura Darakchi gazetasi orqali 20 noyabr kuni ushbu masalaga oydinlik kiritish maqsadida bayonot berdi. Munosabatda fuqaroning uyiga bostirib kirish holati rad etilgan. Bosh prokuratura javobidagi e'tirozga sabab bo'layotgan jihati postni birinchi bo'lib qo'ygan Amerikadagi Jahongir Muhammadga emas, balki uni o'z sahifasida ko'chirib bosgan Samarqanddagi Karimberdi To'ramurodga raddiya berilgani bo'lmoqda. Ikkinchidan, ushbu raddiya so'ngida Karimberdi To'ramurodning nomi keltirilmagan boshqa maqolalari umumlashtirilib, jurnalistga nisbatan xulosa berilgan. Bosh prokuratura e'tirozi ayblanuvchiga qo'yilgan ayblov xulosasidek yangraydi. Xulosa qilib, K.To'ramurod tomonidan e'lon qilingan maqolalarni mamlakatda huquqni muhofaza qiluvchi organlarni obro'sizlantirish orqali ularning qonuniy faoliyatiga nisbatan nafrat uyg'otishga qaratilgan ochiq harakat deb baholash o'rinli, deyiladi bosh prokuratura javobida. Shuningdek, bosh prokuratura jurnalistning huquq-tartibot organi xodimlarining faoliyatini savol ostiga oluvchi Samarqandda yangi mafiya deb nomlangan materiali nomini aytmasdan unga raddiya bergan. Sud hukmi bilan aybli deb topilgan shaxslarni qo'llab-quvvatlashi ostida biror bir manfaat yashirilmaganligiga kafolat bormi, deya jurnalist tomonidan korrupsiya holatiga shama qiladi bosh prokuratura. BBC bosh prokuraturaga ushbu chiqishi bilan jurnalistga tahdid va tuhmat qildimi, deya murojaat qildi. Bosh prokuratura matbuot xizmati berilgan 7 savoldan faqat bittasiga javob berdi. Bosh prokuratura tomonidan muallifga nisbatan tahdid qilinmagan, yozgan maqolalariga va yoritilgan video bayonotlariga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ommaviy axborot vositalari qonuniga asosan munosabat bildirildi, deydi bosh prokuratura matbuot xizmati javobida. Bosh prokuraturaning Darakchida chiqqan raddiyasidan quyidagi savollar paydo bo'ldi. Bosh prokuratura shama qilayotgandek, jurnalist Karimberdi To'ramurod maqola yozish maqsadida pul olgan bo'lsa, prokuratura nimaga surishtiruv boshlamagan? Agar Karimberdi To'ramurodning pul olganligi to'g'risida dalil bo'lmasa, O'zbekistonning qonun ustuvorligi va fuqarolarning huquqi hamda erkinliklarini ta'minlashga mas'ul bo'lgan davlat organi nega jurnalistning obro'sini to'kishga qaratilgan bayonot bilan chiqdi? Karimberdi To'ramurod Xatirchi tumanida sodir bo'lgan holatni ko'chirib bosib chop qilarkan o'zidan faqat 6 savol qo'shgan. Bosh prokuratura jurnalist tomonidan berilgan savollarni muhofaza qiluvchi organlarni obro'sizlantirish va ularga nisbatan nafrat uyg'otish deya baholayapti. Jurnalistlarning savol berish erkinligi cheklanmayaptimi? Jurnalistga sud hukmlarini savol ostiga olish taqiqlanganmi? Agar bunday taqiq bo'lsa, unda nima uchun Karimov davrida sudlangan shaxslar endi oqlanmoqda? Ushbu savollarga bosh prokuratura matbuot xizmati qo'shimcha ma'lumot yo'q, deya javob berishdan bosh tortdi. Idora matbuot xizmati jurnalistlar bilan hamkorlik qilish tarafdori ekanligini bildirdi. Faqat hamkorlik qilish tarafdorimiz, xolis hamkorlik, deyiladi javobda.
Bir necha kundan beri shifoxonada yotgan samarqandlik jurnalist Karimberdi To'ramurod bosh prokuratura radiyasidan so'ng kechasi bilan uxlolmay qattiq xavotirga tushayotganini aytmoqda. Kichkina ayb qo'yilayotgan yo'q. Butun boshli o'zbek xalqini bosh prokuraturaga qarshi qo'yishda ayblanyapman. Ularga nafrat uyg'otishda ayblanyapman. Poraxo'rlik bilan dunyoga sharmanda bo'lgan bir tashkilot meni pora olganlikda bir shama qilyapti. Nechta bosh prokuror ketdi pora bilan. Qolaversa meni uyim 10 milliardga sotilayotgan yo'q. Prokurorni uyi sotilyapti 10 milliardga. Albatta, respublika prezidenti katta minbardan ochiq televizionadan chiqib, sizlar hammang o'g'risan, muttahamsan, poraxo'rsan, kalamushsan deganda jingina qaqqa chalib o'tirganlar bugun menga yozgan maqolalarim uchun xalqni prokuraturaga qarshi nafratini uyg'otishga harakat qilyapti degan menga yaxshigina bir siyosiy aybni ilmoqchi, mendan siyosiy jinoyatchi yasamoqchi bo'lyapti. Kuchi yetsa prezidentga ham radio yozsin, bayonot bersin. Nimaga bizni poraxo'r dedingiz? Nimaga bizni o'g'ri dedingiz? Nega bizni kalamush dedingiz? Deb radio bersin prezidentga. Qani kuchini ko'raylik bosh prokuratura. Jurnalist va blogerni himoya qilishini bot-bot takrorlaydigan axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi hozircha jurnalist Karimberdi To'ramurod ishiga munosabat bildirgani yo'q. Amerikada istiqomat qilayotgan jurnalist va siyosatchi Jahongir Muhammad so'nggi vaqtlarda so'z erkinligi borasida O'zbekistondan jiddiy signallar kelayotganini aytadi. U Karimberdi To'ramurod hayotidan xavotirga tushayotganini bildirdi. O'zbekiston prokuraturasi aslida qonunchilik buzilgan-buzilmaganini tekshiradigan idora. Bu idora jurnalistlarga endi tuhmat qiladigan yoki jurnalistlarning nomini yerga uradigan idora bo'ldimi? O'zim ham hayratda qolyapman. Mana shu keyingi kunlarda ketma-ket bo'lib ketyapti voqealar. Hamma yoqda jurnalistlarga hujum boshlandi. Mana Toshkent shahar hokimining gaplari hali sovgani yo'q, hamma muhokama qilyapti, hali ham ko'rib bilib turibmiz. Agar men shu ishni qilmayman degani bilan ham shunday qilinadi degan gaplarni aytdi-ku. Suvga cho'ktirish mumkin ekan. Geydi e'lon qilish mumkin ekan. Yo'qotib yuborish mumkin ekan. Mana shunday 6 sekundda hammasi mumkin ekan. Shularni aytdi, mana shundan kelib chiqib, masalan men Karimberdi To'ramurodni hayotidan xavotirda qoldim. Haqiqatdan ham xavotir, chunki mana shunday bir tahlikalar bo'lib turibdi.